Assalomu alaykum. Bolajonlar, siz bahorda O'zbekiston tog'lariga chiqqanmisiz? Bahorda tog'lar juda ham chiroyli bo'ladi. Butun tabiat qishki uyqudan uyg'onib, qorlar eriydi, jilg'alar oqadi, mayin-maysalar quloq chiqaradi. Birinchi bahor gullari gullaydi. Atrofdagi ranglarning go'zalligi ko'zni qamashtiradi. Gullar ifori esa dimog'ingizga uriladi. Bolajonlar, oldinda ko'rinayotgan nima ekan? Qarang, yer yuzi alvon rangi burkalgan. Nima bo'ldi bu? Ha, axir bu qizg'aldoqli o'tloq-ku. Keling, bu go'zallikdan bahra olamiz va bugun mana shu ajoyib va chiroyli gulni chizamiz. Buning uchun bizga plastik doskasi, maxsus ko'pik, chizg'ich, tish tozalagich, guash bo'yog'i, suv uchun stakan, mo'yqalam kerak bo'ladi. Ana endi boshlaymiz. Doska ustiga maxsus ko'pikni siqib chiqaramiz. Chizg'ich yordamida ko'pikni doska ustida tekis qilib taqsimlab olamiz. Qizil guash bilan ko'pik ustida qizg'aldoqning yaproqlarini chizamiz. Bo'yoqli mo'yqalamni ko'pik ustiga xiyolgina tekkizamiz. Qo'rqmasdan bo'yoqni ko'proq tekkizing. Qizg'aldoqning o'rtasi qora rangda bo'ladi. Yaproqlar o'rtasini qora rangda bo'yab chiqamiz. Bizning gulimiz o'z poyasida turibdi. Yashil rangli guash bo'yog'i bilan ingichka vertikal chiziq yurgizamiz. Bu poyalar. Poyalardan barglar chizamiz. Ular cho'zinchoqroq va qayrilganroq. Uchlari esa qirrali. Qora rang bilan gulimiz konturini chizamiz. Qizg'aldoqlar yorqin va aniq bo'lishi uchun tish tozalagich bilan gul va barglarning kontur chiziqlarini to'g'rilab chiqamiz. Bu qiyin emas. Rasm chaplanib ketadi deb qo'rqmang. Bajarib ko'ring, tajriba qiling. Albatta uddasidan chiqasiz. Men yana quyosh qo'shaman. Quyoshsiz bunday gul o'sib chiqmas edi. Mana, qizg'aldoqlarimiz tayyor bo'ldi. Kompozitsiyani qog'ozga ko'chiramiz. Buning uchun qog'oz bilan rasmni yopib, astalik bilan bosib olamiz. Endi qog'ozni sekinlik bilan doskadan ajratamiz. Hammasi aralashib ketdimi? Xafa bo'lmang bolalar. Rasm o'z joyida qoldi. Chizg'ich bilan ko'pikni olib tashlaymiz. Mana bunday qilib. Ko'rdingizmi? Mo'jizaning o'zginasi. Bu qizg'aldoqlar xonangizning bezagi bo'ladi deb o'ylayman. Hozircha esa sizlar bilan xayrlashamiz. Xayr bolalar.
Yana uchrashguncha.